Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal Gününü haberlerimizi görüşenlerden kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki bulu atkan gün tertiptiki haberlerini huzuruna sunumuz. Kanalımızda dikkatler ekranımız olsun. Xitayning xalqaradagi obrazi oldingi yiliga qaraganda ko'rinarlik nacharlashdi. BBC haberleri doğrunun bugünkü haberde bildirilişçe en yeni ray sınaş neticesine asaslanğanda virus yukumi ve Xitayning atalmış can bölgesi diplomatiyesi sebeplik köplügen devletlerdeki Xitayning obrazi aldıngı yıllarga qarğanda körnerlik naçarlaşkan. PEV Tetkikat Merkezinin təşkürüşüdük örüstülüşçe Angeliya, Germaniya, Gollandiya, Şivisiya, Amerika, Koreya, İspanya ve Kanada qatarlıq devletlerde Xitayning yaqtırmaslıq nisbiti 13 yıldın buyanqı en yukarı çekki çıkkan. Bu tekşürüş asaslıqı Avrupa, Amerika ve Asiyadaki terakki tapkan 14 devletini özçü kaldıken. Bu devletler içinde Avustralya Xitayını en öç gördüğün devletlerinden biri bulup, ziyaretini kubul kılgıçlarının 81% Xitayını yaktırmaydıqanlıqını bildirgen. Bu nisbet Bulturku qarığanda 24% aşkan. Ziyaretini kubul kılgan 4'ten 3 kısım Angeliyalik Xitayını yaktırmaydıqan bulup, Bulturku'dan 19% aşkan. Amerika'da 73% kişi Xitay'a karata selbi karıştı bulup 15 yıldın bu yankı en yukarı derecege çıkan. Bulup mu Trump vazifeyi oldurgandın bu yan Amerikalıklarının Xitay'ını yaktırmaslıq nisbeti 20% aşkan. Bildirilişe PEV Tetkikat Merkezi 14.000'dan artıq kişini ziyaret kılgan bulup, bunun içi de yaşanğanlarının Xitay'a bolgan öçmenliği teximi yukarı ikken. Bu tekşürüş neticesine asaslanğanda yaş Amerikalıklarının Xitay'ını yaktırmaslıq nisbeti tüncü qetim yerimden eşip ketken. 18 yaştın 29 yaşıqçı bolğan Amerikalıqlar içi de 56% kişi Xitay'a bolğan təsiratının yaxşı əməsikini etkan. Koreyada bolsa Xitay'a selbi qaraydıgan yaşlarının nisbeti 80% yetken. Tekşürülgen 14 devlet içi de Yaponiyaliklarının Xitay'ını yaxtırmaslıq nisbeti en yukarı bolup 86% ke. İtalyaliklarının Xitay'ını yaxtırmaslıq nisbeti 62% yetken. Şivitsiyaliklarının Xitay'ını yaktırmaslıq nisbeti ikinci orunda turgan bulup 85% yetken. Amerika bilen Angeliya kışlık olimpiyatını boykot kılışını oylaşmaqta. Amerika avazının bugünkü haberde bildirilişçe Amerika bilen Angeliya 2022 yılı kışlık olimpik tenerket müsabakasının Xitay'da ötküzülüşünü boykot kılışını oylaşmaqta iken. Xabarda qeyd qilinishicha, Angeliya hükümeti parlament yig'inida Xitay kompartiyasiga qarshi texnik qattiq pozitsiyada bo'lishga chaqirilgan bo'lib, buning ichida Xitayning 2022 yillik qishliq olimpik tanarkat musobaqasini o'tkazish masalasi aniq o'tirg'i qo'yildi. Angeliya tashqi ishlar vaziri Dominic Rabmo seyshanba kuni Angeliyaning qishliq olimpik tanarkat musobaqasini boykot qilishi mumkinligini tilg'ilib o'tgan. Shuning bilan bir vaqtda Amerika Kengash Palata a'zosi Scott Kengash Palatasi tashqi ishlar komitetiga chaqiriq qilib, Xalqaro Olimpik Komitetini Xitayning qishliq olimpik tanarkat musobaqasi o'tkazishiga yo'l qo'ymaslikka chaqirish kerakligini bildirgan. Angeliya Konservativlar partiyasining a'zosi Duncan Smith chorshanba o'tkazilgan parlament munozarasida boshlamchi bo'lib, Angeliya hukumatini Xitoyga qarshi texnik qattiq pozitsiyada bo'lishga chaqirgan. Munozara jarayonida Konservativlar partiyasining sobiq rahbari Tibetlarni to'g'ri orqali ziyorat qilish qonunining ma'qullanishini talab qilib, Xitay amaldarlarga jazo yurgizish mumkinchiligini o'tirg'i qo'ygan. U yana Angliya hukumatini 2022 yili Xitoyda o'tkazilgan qishliq olimpik tanarkat musobaqasiga qarata pozitsiya bildirishga chaqirgan. Ma'lum bo'lishicha, bir necha kun ilgari Angliya tashqi ishlar ministri Dominic Raab parlamentda agar Uyg'ur musulmonlarining ziyonkashlikka uchraganligiga oid texnik ko'p paketlar isbotlanib chiqsa, Angeliya 2022 yillik Beijing qishliq olimpik tanarkat musobaqasiga qatnashalmasligi mumkin degan. Shuning bilan bir vaqtda Amerika Kengash Palata a'zosi Rick Scott Kengash Palatasining tashqi munosabatlar komitetini qaror chiqarib, Xalqaro Olimpik Komitetini Uyg'urlarga yurgizayotgan kishilik huquq tafsandichiligini sabab qilib, Xitoyning 2022 yillik Olimpik tanarkat musobaqasini o'tkazishga yo'l qo'ymaslikka chaqirib bir parcha maktub yozgan. Maktubda agar Xi Jinping qilchi oqlig'ili bo'lmaydigan bu yo'lida davomliq ching tursa, Xitoy Kompartiyasi 2022 yillik qishliq Olimpik tanarkat musobaqasiga sahip xallıq qilish salohiyatiga erishilmasligi kerak degan. Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti Xitoyga qarata yangi strategiya planini o'ylashmoqda. Germaniya ovozining bildirishicha dunyo vaziyatining o'zgarishiga ergashib Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti
Xitoyga qarshi yangi strategik plan tuzishni o'ylashgan. Xabarda bildirilishicha, bu chorshanba Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining bosh kotibi Pantexniki taraqqiyoti terrorlik va Xitoyga taqobil turish uchun Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining necha 10 yil ilgari tuzilgan strategiya planining o'rniga yangi strategiya plani o'tirg'i qo'yish kerakligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, o'tgan yili Fransiya prezidenti Macron Shimoliy Atlantik Akti tashkilotini o'lik deb ochiq oshkora masxara qilib, yangi strategik plan tuzishni talab qilgan. Macronning so'zi Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining bu masalani qaytadan muzokara qilishiga turtki bo'lgan bo'lib, bosh kotib Stoltenberg bu chorshanba Bratislavada o'tkazilgan bexatarlik yig'inida munularni bildirgan. Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti takshirish bosqichining bir qismi sifatida strategik uqumini tanishib, duch keladigan xatar va tahdidga qarata taqobil turish tadbirlarini bekitdi. Dunyo tartibi asosiy jihatdan butunlay o'zgardi. Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga nisbatan yangi strategiya uqumini taraqqiy qildirdigan payt keldi. Bildirilishicha, o'tgan yili o'tkazilgan London boshliqlar yig'inida Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti rahbarlari Xitoyning bir tahdid ekanligini e'tirof qilgan. Xitoyning taraqqiy qilishiga ergishib, yer sharidagi kuch tengponligida tubdan o'zgarish bo'lganligini ta'kidlagan. Uning qarashicha, garchi Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining markazi yanada Yevropa va Shimoliy Amerika bo'lsa-mu, ammo Xitoyning harbiy taraqqiyoti va jo'g'rafiyalik siyosatiga sal qarashqa bo'lmaydi ekan. Turkiya tashqi ishlar ministerligi Uyg'urlarning vaziyatidan andishi qilayotganligini o'tirg'i qo'ydi. Turkiya Jumhuriyeti Tashqi ishlar ministerligining organ to'rbetida bildirilishicha, Turkiya Jumhuriyeti Birlashgan Millatlar Tashkiloti 75-chi navbatlik umumiy yig'inining 3-chi komitet yig'inida Sharqi Turkistonda davomlashayotgan kishilik huquq tafsandichiligidan andishi qilayotganligini o'tirg'i qo'ygan. Bildirilishicha, Turkiya Jumhuriyeti vakili yig'inda Xitoyning Sharqi Turkistonda yurgizayotgan bostirishlarini andishi ichida ko'rsatayotganligini, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Xitoyning Sharqi Turkistonda yurgizayotgan bostirish siyosatini texnik tafsili aniqlab chiqib, Xitoyga kuchlik besim qilish uchun maxsus o'mak tashkillab, u yerda yuz berayotgan insoniy huquq tafsandichiliklarini tekshirish kerakligini bildirgan. Bu Turkiyaning Sharqi Turkiston masalasida uzundan buyon davomlashtirib kelayotgan sukutini buzishi bo'lib, taratqularda kuchlik diqqat qo'zg'adi. Oldingi hafta Turkiyada hokimiyat ustida bo'lgan Adolat va Taraqqiyot partiyasining bayonotchisi Ömer Çelik muxbirlarning savoliga javob berganda, Uyg'ur masalasini tilga olgan va Xitoy bilan Uyg'ur masalasi haqida davomli so'zlashayotganligini bildirgan, shundaqli Xitoy doirlarini Uyg'urlarning kishilik huquqiga hurmat qilishga chaqirgan edi. Ömer Çelik'nin mazkur bayonotining orqasidanla Turkiyadagi Xitoy elchixonasi uning so'zlariga raddiya berib, darhol bayonot e'lon qilgan edi. Yakandan bir turkum Uyg'ur surgun qilindi. Bugun ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan sillardan ma'lum bo'lishicha, Xitoy doirlari namratlikdan qutuldirish nomi bilan Yakan shahridan yana bir turkum Uyg'urlarni Turpan shahriga surgun qilgan. Sillarda ko'rsatilishicha, surgun qilinganlarning ko'pincisi yosh va o'ttir yoshlik ayollar bo'lib, ularning hammasi cho'ng safar sumkasi va yuk taqillarini elib mong'an. Yo'lovchilar bekitida poyezd saqlab turgan bu Uyg'urlarning tushkun holatiga qaraganda, ularning majburiy holda Turpan shahriga surgun qilinganligi ma'lum bo'lmoqda. Xitoy yaqinqi 5 yildan beri Sharqi Turkiston xalqini jazo lagerlari va turmalarga qamash orqali Uyg'urlarning nufusini azaytgan bo'lsa, yana bir tarafdan Sharqi Turkiston xalqini Xitoy o'lkalariga surgun qilib, o'rniga Xitoylarni yotkab kelmoqda. Indoneziyadagi 3 Uyg'urning Xitoyga qaytarilishi mumkinligi ilgari surilmoqda. 2014 yili Turkiya pasporti bilan Indoneziya turmasiga qamalgan 3 Uyg'ur yoshining jazo muddati 9 ayning 16 kuni to'shgan bo'lib, turvatgan turmadan ko'chmanlar lageriga yotkalgan. Ko'chmanlar lageriga yotkash jarayonida bir turma saqchisi Xitoy doirlarining bu 3 Uyg'ur yoshining to'lishi kerak bo'lgan 6000 dollarlik jarimanini to'lab, ularni Xitoyga qaytarib ketmoqchi ekanligini bildirgan. Tutqun qilingan yoshlarning ahvolidan xabardor kishilar Indoneziya hukumatining xalqaroliq kishilik huquq organlarining besimidan o'zini qochirish, shundaqli g'arb davlatlari va Turkiyaning ularga yordam qilishiga to'sqinlik qilish uchun tutqunlarga Daish bilan aloqasi bor deb qarachaplab, ularni Xitoyga qaytarganligini ilgari surgan. Muhojirat yashayotgan Uyg'urlar bu 3 Uyg'ur yoshining Xitoyga qaytarilishini to'sib qilish uchun har qaysi davlatlardagi tashkilotlarni harakatga o'tishga chaqiriq qilmoqda. Uyg'urlar masalasi haqqoniyat bilan zolimlikning ko'rishi.
Нью-Йорк шәһәрдәге Берләшкән Милләтләр Тәшкилаты кешелек хукук комитеты 6 октябрь көне 3-нче нәүбәтлек умуми мөхәкәмә йыгыны чакырды. Йыгынга Берләшкән Милләтләр Тәшкилаты кешелек хукук комитетыгә әза дәүләтләрнең һәммәсе катнашкан булып, Берләшкән Милләтләр Тәшкилатының бу еллык чоң йыгынларының бере иде. Йыгында нәүбәтте бүтән дөньяга ашкары булган Шәрқи Түркистандагы зур туткын ва бастыруш кылмышыны чөрдегән мөзакирәдә Германияның Берләшкән Милләтләр Тәшкилатындагы баш элчисе Кристоф Хойзген алды белән сөз алып Özünün Şərqi Türkistanın növbətdəki vəziyyətə bolğan əndisini heç qancı pərdazlamasdan udullu oturuğa qoydu. Baş elçi Xoyizgin sözüdə Şərqi Türkistandakı lağırların milyonluğun uyğurunu qamıvalğanlıqıdək tüpki paketini çöyürdüyən halda dini itiqat söz və yötkülüş ərkillikinin tartib edilişi, şunundak uyğurlarının milli kimlikigi mənsub til, örüp adet və mədiniyet sahasının umumiyizlik hücum nişanı bulup qalğanlıqını sözləb kilib, Biz Birleşken Milletler Teşkilatı'nın bu cayğı müstakil tekşürüş grupisi evetiş arkalık, zadi nimilerinin bulu vatkallıkını közdün keçürüşke yol içişin talep kılımız dedi. Germaniya baş elçisinin Xtay rejimini ayıplışı Germaniya Taşkı İşlem Ministeri Heiko Maas, bu yıl Sintabir Eydi ziyaret gelgen Xtay Taşkı İşlem Ministeri Wang Yi bilen bulgan sökpüte de Uyghurlar meselesini alahaydı tekitleyen deyken barlıq gelgen yeni bir ilgirleş hesaplandı. Yığında okulgan birleşme bayanatka Amerika, Angliya, Kanada, Fransiya, Avustraliya, İspaniya ve Şivisiya Katarlıq 38 devletin elçileri imza koygan bulup, bunun bilen bu qetimki yığınığa katnaşkan devletlerden Uyghurlar meselesi tüpeyliden Xtay rejimini ayıpligallarının sani cemi 39'a yetti. Birleşme bayanatki Birleşken Milletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Kengişinin reisi Michel Bachelet'nin ümek başlap, Şarkı Türkistan'a beriş hem de bu caylarda toskunsuz tekşürüşüge yol kuyuş hakkıdaki teklifler Bu qitim yana bir qitim ta'kidlangan muhim mazmunlarning biri bo'ldi. Xitoy diplomatlari izchil biz Bachelet xonimning bu xil tekshirishini qarshi olamiz deb kelgan bo'lsa-mu, Xitoy rejimining bu xil to'sqinsiz va erkin tekshirishga ruxsat qilmasligi Xitoy rejimining bu masalada hech qanday samimiyatlik pozitsiyada emasligini yana bir qitim ko'rsatdi. Qirg'iziston rahbari dialog o'rnatishga tayyor ekanligini bildirdi. Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov davlat binolarining ishg'ol qilinishi va parlament saylovlarining bekor qilinishining parda orqasidagi siyosiy kuchlar bilan dialog o'rnatishga tayyor ekanligini bildirdi. Qirg'izistondagi davlat binolarining namoyishchi xalq tomonidan egilib olinishi bilan boshlangan o'zgarishlarni yaqindan kuzatayotganligini bildirgan Jeenbekov tunugun ikkinchi qatim bayonot e'lon qildi. Qirg'iziston prezident mahkamasi axborot vositalari markazining bildirishicha Jeenbekov bu haqda e'lon qilgan bayonotida Hozirgacha taraflardan hech birining krizisni hal qilish chorasi topish uchun hech qanday muzokara mexanizmi o'rnatish taklifi sunmaganligini ta'kidlab mundoq degan. Hurmatli siyosiy kuchlarning rahbarlari, prezident buni subutim bilan mavjud siyosiy krizisdan qutulish uchun qo'limdan kelishcha tirishchanlik ko'rsatish ham dialog o'rnatishga tayyorman. Men xalqning talablarini nihoyatda yaxshi tushunaman. O'tirg'i chiqqan krizisni hal qilish uchun har jihatdan tirishchanlik ko'rsatyapman. Qirg'izistonda 4 oktyabr kuni o'tkazilgan saylovlarning natijalarini e'tirof qilmagan 12 siyosiy partiyaning tarafdorlari norozilik namoyishlari o'tkazgandan keyin prezident mahkamasi binosi bilan parlament xalq tomonidan egallab olingan edi. Turkiyadagi Xitoy virusi haqida eng yangi ma'lumot. Turkiya Jumhuriyeti Sihhiye Ministerliğinin e'lon qilishicha Turkiyada oxirgi 24 soat ichida Xitoy virusi sababidan 56 kishi qazo qildi. Shuning bilan Xitoy virusi o'tirg'i chiqqandan buyon Turkiyada qazo qilganlar soni 8609 ga yetdi. Bir kun ichida 116608 kishi tekshirilgan bo'lib, bulardan 1581 kishida virus payqaldi. Mushu 24 soat ichida saqiyib doktorxonadan chiqqan 1355 kishi bilan qo'shilib, saqayganlarning umumiy soni 288954 kishiga yetdi. Sihhiye Ministerligi Xitoy virusi xatirining hali ham davom qilayotganligini, shunashqa ijtimoiy aralik saqlash, maska taqish va tozalikka rioya qilishning intayin muhim ekanligini bildirdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.